Thank you.
이렇게 보면 맞으면 쌀이 매시 있겠다. 이렇게 막 싸겠구나. 오빠! Thank you.
veteranlar gibi lan zarı beşini koştular. Farzandlar qoshiga kelib, albatta ularni qo'llaridan yaxshi beshiliklarni iste'mol qilsalaringiz, bizning o'qituvchi yoshlarimizning hayotlari juda yaxshi va shirin bo'lsin ilohim. To'ylar muborak bo'lsin sizlar. Yana-da. Ortada kulu bir hafta var mı? Doğru mu? Sayyoraba, Xudo bilan bir esdaliklarga farzandlar qo'llaridan to'rtlarga taklif qilardi, agar mana shu video tasmalarda esdalik bo'lib qolardi. Bir-birlaringizga tezroq yediringlar. Marhamat, davramizga albatta e'tiborxonda onajonisini ham taklif qilamiz. Mana shu farzandlarni qo'llaridan shirinliklarni iste'mol qilish uchun marhamat, onajonlarimizga to'ylar muborak bo'lsin sizlar.
Ben görmedim. Ben görmedim. Şerikmez ya, şerikmez. Ben hem sağında koltuğunda. Uyat, uyat. Uyat, uyat. Uyat, uyat. Uyat, uyat. Uyat, uyat. Uyat, uyat. Şermende o var. Yok, gelin ki oda oldu. Pul diye mi uğurlar gitti bu? Yes, sir. What?
Ayol baras yoshligimni eslasam jim. Qonqul bilan olar edim bir janonni. Yetmasligi aniq bo'lsa, anki menga. Ayolxonni sevar edim nolaxonni. Ayol baras yoshligimni eslasam jim. Ruxsatlar bilan bugun mana shunaqa ba'zi jamshidiy yakunlasamiz. Marhamat. Marhamat qana. Sizlarga rahmat. Barcha hammamizni to'ylab yursaz. Uzrlar qanaqa vaqtingizda. Bo'ladi, bo'ladi. Yo'qat. Gapira olsin. Yo'qat. Emas bu. Kel mashinada. Sakrada hammangacha vaqt turdilar. Qanaqa o'zim borar. Da turib. Jip bo'lsa. Shunchichi. Xabarlarda bo'ldi, bo'ldi. Ot bo'y. Ikkita beradi. Ikkita bo'ladi, bo'ldi. Xabar bo'lsa hammangacha aqlasan. O'yinga kiyo oxirgisi bo'ladi, bo'ldi. O'yinga kiyo o'rni bo'ladi.